Xuddi shunaqa bir erkak bor ekanda, ayoli yursa ham, tursa ham, uxlasa ham, uyg'onsa ham undan ayb oqtarib, uni orqasini kavlash bilan vaqti o'tar ekan. Bir kuni erta tongda ayolini chaqirib, kechasi bilan quruq yotib chiqding, mani uxlatmading. Qachon bu holatdan qutulaman? Haligi ayol bechora ming hijolat haligi erini oldida nima qilishni bilmasdan, man unaqa qilmayman, quruq yotmayman. Endi ayol kishi nima qiladi? Hijolat bo'lganidan ham tan olmayapti-da. O'sha kuni kechasi haligi ovoz yozadigan uskunami, apparatmi, o'shanda isbotlab beraman senga. Tan olmadingmi? Endi o'sha narsani isbotlab beraman deb kechasi xurrak otishini kutib uxlamabdi-da haligi erkak. O'sha ayolini aybini isbotlayman debdi. Ovozini yozib olibdi. Ertalab turib endi o'ziga eshittirib isbotlab beraman. Endi shunda ham tan olmasmikin desa, ayoli nafas olmayotgan emish. Shu oxirgi kechasi bo'lgan ekanda. Issiq jonda qachon o'lishini bilmaydi hech kim. O'sha ovoz yozish uskunasidagi ayolini xurrak yotgan ovozi bor-u, u erkak uchun eng sevimli ovoz bo'lib qolgan ekan. Boshqa ayolini ko'rolmaydi. U живой deydimi, nima deydi? Endi kechasi bezovta bo'lmaydi. Xurrak yotmaydi. U ayoli yo'q endi. Kechasi bilan o'sha xurrak yotishini yozib olgan u. O'shani eslab, o'shani eshitib uxlaydigan bo'lgan ekan.